mobil qurilmalarga mobillar yaratish. Ya'ni mana kundalik ishlatadigan qo'limizdagi telefonlar, smartfonlar shularga ilova yaratish. Mana dasturlashtirgan to'g'ri settinglar yo'nalishlari bor, birinchi, ular bunday qaraladi. Biz ishlatayotgan mobil qurilmalarda operatsion sistemasi har xil. Shunga qarab mobil dasturlash ham shunaqa turlarga bo'linadi. Eng keng tarqalgan operatsion sistemalar Android, iOS, boshqa operatsion sistemalar ham bor, ular juda kam foiz tashkil qiladi. Eng ko'p Android 70%, 25% iOS tashkil qiladi qurilmalarda. Shunga qarab biz oldin bo'lmagan imkoni, misol uchun biz bitta kod bilan kod yozamiz i ham iOS ham Androidga ishlatish imkoni oldin bo'lmagan. Endi hozirgi kelib yaqin-yaqindan yangi texnologiyalar chiqyapti. Bitta kod bilan ikkalasiga ham teng yozish mumkin bo'lgan. Bundan tashqari oldin Androidni o'ziga, alohida Androidni o'zi uchun texnologiyasi bo'lgan, ilova yaratadigan, unda ilova yaratilgan, iOS o'zi uchun alohida texnologiyasi bor, iOS o'zi ilova yaratilgan. Endi hozir yangi texnologiyalar chiqib ketyapti, rivojlanyapti ancha, shuni hisobiga hozir shunaqa imkoniyat ham bor, bitta kod bilan ikkalasiga ham teng yozish mumkin ilova. Cross platformalar haqida gapiradigan bo'lsak, bu yaqin orada chiqqan texnologiya. Bu texnologiyadan foydalanib, biz bitta kod yozamiz. iOS'ga ham Android'ga ishlatishimiz mumkin. Ya'ni ilovani iOS Android'ga ishlatishimiz mumkin bitta kod orqali. Bu texnologiyalarga qaysilar kiradi desangiz, React Native degan texnologiya bor, JavaScript tilidan foydalanadi, Flutter degan texnologiya bor, Dart tilidan foydalanadi. Boshqa platformalar bor, Xamarin degan texnologiya bor. Ionic degan texnologiya bor. Ular deyarli juda kam foydalaniladi, sababi qulaylik va texnologiya jihatdan React Native va Flutterga nima sezmaydi, kuchi yetmaydi. Ancha tomonlama nimalari bor, minus taraflari bor shu hisobiga. Asosan hozir React Native bilan Flutter ishlatiladi.